Assalomu alaykum, qadrbaland qadrbaland. Bugun Sergeli mashin bozoridan olamiz ko'rsatuvimizni. Bitta Prado lotosdi. 40 ming deb turibdi aka, lekin olishga ruxsat yo'q. Yangilari bo'ladi bugun. Obuna bo'lmaganlar pastga obuna bosamiz. Podchasi, layklarni qatnashish kerak bo'lgan jigarlar. Har xilidan bor. Bugun harakat qilamiz qo'ldan kelgancha olishdikka. Mana Prado chamsi. Prezidentlik 14-chi yil 40 ming bo'ldi. Unga kerak bo'lsa mana shunaqa mashinalar bor. Nexia, Accent, Gentra hammasidan bor. Bir chekidan boshqa harakat qilamiz. Ruxsat bersa egalari. Hammaga omad. Nexia 3 2018 yil. Ravon bo'lib chiqqani mana bu kir. Nexia 1 avtomashinamiz. 4 ta baloni ham yangi. 2 kommentar yozyapti obunachilarimiz. MX 2009 yil. Mana 2014. Validan bilmayman da nomer 40 ekan 99 yil Nexia 1 avtomashinamiz ham turibdi mana Mokrining yonida. Egalaridan olyapmiz. Spark avtomashinamiz 2014 2013 Shampan Svet 2 Red Lion qilingan 2021 ning oxiri. Hurmatli obunachilar, Nexia 3 2018 yil ravon bo'lib chiqqani mana bu kirlovda kraska bor deb turibdi bolalar. Qolgan joyi toza xudo xolasa. Balonlarimiz yaxshi holatda. Xarajat qilmaymiz xudo xolasa. Narxini tak nech pul deb turibsizlar ana bolalar. 150 ming pravelda yurgan ekan mashinamiz. 97 lik 564 56 56 mana nomerlar. 11 yarim ming so'rab turibdi ekan. Atlas yangi akkumulyator. Gazlarimiz 4-chi pakalina gaz. Top toza qilib yuvib qo'yibdi mana bundan. Yaxshi. 150 ming pravel. Balonlarni aytdik. Harajati yo'q balonlar. Mana salonlari ham akkuratni turibdi mashinaning. I avtomat korobkasidan rullar bu ekspertli variant ekanda aka. 2 euro bu da, ravon, toza ravon. Toza ravon o'rtoqlar. Hech qanaqangi bu emblemalar qo'yilmagan, top tozasi. Ekspertli varianti. I kovriklarimiz ham bor. Yaxshi. Salonlarimiz toza turibdi. Oynalarimiz tonirovkalarigacha bor. Euro varyaptimi? Ha, shaffof 90 talikmi aka? 100 mi bu baloning? Ko'ring, 12 so'rayapmiz. 80. 12. Mana ravon bo'lib chiqdi. Qancha 11,5 ming deysiz? Olasiz 12 ham. Buni naqd qilaveramizmi? Variantlarga ham yo faqat naqdga sotamizmi? Naqdga sotamiz. O'rtoqlar faqat naqd. Avtokredit? Yo'q, unaq narsalar yo'q bizga. Ha, shu nomerlar sizniki. O'sha nomer bandiga. Aloqaga chiqasizlar bo'ladi. Faqat naqdga bo'lsa kelishtirib beramiz, ha? Kelishtirib beramiz, ato arzonroq beramiz naqdga bo'lsa. Ana. Nasiya anaqangi variant nimalar yo'q. Unaq narsalar yo'q. Toshkent shahri mashinamiz. Toshkent shahri. Telefonlashasizlar, biratlar bilan gaplashasizlar, do'stlar. Ha, mashinamiz Parkentskida. O'zim o'sha yerda turamanmi? Zo'r. Aka bozoringizni bersin. Hurmatli obunachilar. Nexia 1 avtomashinamiz. 4 ta baloni ham yangi. 2000-yil. Probegi 400 mingdan o'tgan. Son strambler motor. Mana. Yaxshi, top tozalab, mo'ykalar qildirib qo'yibdi akkuratni. Mana bu propan shekilli. Mashinamiz propanda ekan. Propan qo'yilgan ekanda. Xo'p, 3800 dollar yozib turibdi aka. 97 lik 725 83 38 telefon nomerlar. Bu propandami deymanda mashina aka? Propanda. Ha, propanda. Do'stlar, mashinamiz propan. 65 talik bo'ladimi ham qanaqa bo'ladi? 65 talik kalbasni 700 kilometrgacha yuradi. Oh, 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 700 yurasizlar bir zapravka bilan. Mana 408 mingda qotib qopti. Probegimiz endi detal 500 ming bo'lsa kerak. Xo'p, kovriklar bor, linonim poliklargacha qilingan chixol qo'ymaysizlar. Qayerdan mashinamiz aka? Chilonzor. Chilonzor, Toshkent shahar Chilonzorda. Bu 3800 yozib qo'yibmiz, kelishtiramizmi? Yo, taqalganimi aka? Rimiga o'tib beramizmi chiqib? Sunnatiga? Sunnatiga qilib beramiz deyapti. Telefon nomerlar mana shu. Xo'p, bagajimiz ochiq ekan. Mashinamiz mana arzonlardan egalarini oling deganlarga o'rtoqlar. Nexia 1 Son Strambler motoridan. Kalbasni propan turibdi mashinamizda. Mana kraskasi bor deb turibdi aka. Taglari mana shu endi hammasi ham zanglaydi, bilasizlar. 3800 yana ham o'tib beramiz deyapti. Balonlari yangi faqat. Xarajat qilmaysizlar. Telefon nomerlar yozib qo'yamiz. Benzin rasxod qancha bo'ladi? Akalarga aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana Matizlardan oling deb tinmay kommentar yozyapti obunachilarimiz. MX 2009 yil. Bittani eshikda dedikmi? Eshik o'sha qanotda. Ha, ana eshik bilan o'sha qanotda bor. Qolgan joyi javob toza deb turibdi. Balonlarimiz yaxshi oldi.
Normal. Orqasi ham bir xil ekan mana. Mana shunaqangi sasta yanada. Qishga yangi bossalaring bo'ladi. 290 000 yurgan ekan-a? 99 707 A 440 mi? 97 707 45 98. 440 yurgan ekan. Ha, motorlarimiz mana. Holatlarini ko'rishlaring mumkin. Benzin da maşını. Moy yemaydi aka, yedimi bu? Benzin de ekan-a? Moy yemaydi debdi. Tali gazi yo'q. O'zi olib tashlagan bo'lsa ham mumkin. Ko'rib gaplashib olasizlar. Matizlardan olyapmiz do'stlar. Akapni ichiga qo'yib, qop qora qilib. Mana degan o'qlar yana 300 ming. Ha, 292 ming ekan-da mana hali. Qapti mana. Probek deganlarga probek, mana ko'rikchalar bor, chixollar taqilgan va oynalarimiz ham tonirovkalari bor. Pollari o'zining zavodchi gilamlarida turibdi. Balonlarni aytdik. Shunkalari bor. Ha, bu choqlar ham zavod plombalarida turibdi mana. Yaqinlashtirib ko'rsatib ketamiz. Kraska bo'lgan joylari o'ziniki, alishmagan. Mana bu joylar ha, o'zining detaliga sepilgan. Ha. Narxini qancha qilib beratdik buni aka? 1.5 ga beramiz. Taqalganimi? O'tmaymizmi buni? Bizni. Ha, bizni kanalda aytib bersangiz hal o'tib beramiz endi unda aka. Mana. O'rtoqlar 4.5 ming deyapti aka, yana ham aka telefonlashsalaring kelishtirib ham beramiz. Telefon nomeri laboydagimidi? Tartibchada. Aloqaga chiqasizlar, nomerlar yozib qo'yamiz. Gaz qo'yilmagan. Pollari ham shunkada shekilli orqalar. Ha, mana shunkada ekan. Yaxshi. Matizdan oling deb yozayotgan obunachilarimiz uchun Sergelidan bo'lyapti mana. Do'stlar, Nexia'ni reklama qilaman. Qaysi vaqa Nexia? Bundan keyingimi? U asfalti ham bor ekan mana, 2014. Validanmi deymanda nomeri 40 ekan u. 14 169 ming ham probegi. Gibrid metan gazlari bor. Vah, isib ketibdi-ku. Ha, kondisioner ishlab turibdi, qizdirib yuborgan, endi ochmaymiz kapotlarni. Xullas, gibrid motor, sons gibrid motor. Balonlarimiz yangi. Telefon nomerlari mana shu nomerlarga yo'lga chiqasizlar. Akalar nomerlari zo'r. Oynalarimiz tonirovkasi bor. Bagajni bosib yuboring aka, bagajni. Bo. Zo'rku ochilishlari. Prujnalar qo'yilgan. Dam qarat, kluch. Taklari ham mana akkuratni turibdi. Endi mana zanglamaslik uchun sal gruntovka qilib yuborilgan. Lekin orqa holatlari o'ziniki. Zapaskamiz bor. Dam qarat, kluch, avariyali stopniklar. Gazimiz 90 talaymi aka? 100 talik. Narxini aytib yuboring aka. Nech pul deyapsiz? 7800 so'rayapman. O'rtoqlar 7800. Kelishadigan joyi bormi aka? Kelishamiz. Kraskasini qayerda dedik? Kraskasi mana ha, bir qarish shu joyda. Ketdi. Qolgan joyi yo'q. Qolgan joyi yo'q. Ko'rib olaverasizlar o'rtoqlar. Salonlar. Kondisioner ishlatib qo'yibdi mana akalar. Sal qingina. Oh, oh, mazza-ku. İşte tut tamam narsamız. Chixollar ham taqilgan, ko'riklari bor. Yurganlari halol deb turibdi aka. Nomerlar yozamiz, akaga aloqaga chiqasizlar. Mana, orqa kolonkalar ham o'zining radnoy turibdi. Mashina shahardanmi aka, qayerdan? Qayerdan mashinamiz? Mashina o'zi Qo'qon mashinasi, shaharda mana shu yashaydi, Toshkentda. Egasi shu yerda. O'z avto bozordan shu. Chiqarib turamiz, xudo xolasa. Sergelidan, Guliston, Jizzaxlardan. Akam nomerini o'rta tapetkadan nomerlar ekan, yozib qo'yamiz. Aloqaga chiqasizlarda, mana bunaqangi nima deydi, glansiy deydimi, rangli nikillardan qo'yilgan. Endi tayyor mashina desak ham bo'laveradi. Balonlarda xarajati yo'q. Diska balonlar taqilgan. Ha, mana 15 talikda. 15 talik. Mana mokri asfalt kimga agar izlab yurganlar bo'lsa, ult poli chexollari bor. Ha, tutlari ham bor. Kondisioner endi ishlab turibdi. Muammosi bu sons gibridmi aka? Ha, sons gibrid. Ha, yozib qo'ydik ekan sons gibrid. Bozoringiz bersin aka, nomerlar yozib qo'yamiz. Bizni kanalda aytib kelsa, sal skidka degan joy bo'ladimi aka? Skidka bor, bor. Bor aka. O'z avto bozordan ko'rdik deysizlar o'rtoqlar. Skidka qilib beradi aka. Sons gibrid qo'y ocholmaydik, qizib ketganlar. Motorlar ham top toza tur. Kondisioner ishlayapti mana o'zidan yana. Gidravlik rul, gazlarimiz 2 paketini 100 talik temir metan. Do'stlar, like bosamiz Nexia uchun. Hurmatli obunachilar, 99-yil Nexia bir avtomashinamiz ham turibdi mana Mokrining yonida. Endi 250 ming probegda qotib qolgan deb ko'rdim, o'g'illar. Kraska 30% bor. Sons trambler motoridan gazlarimiz bor ekan. Gaz qo'ymasa ham bo'lmaydi. 99-yil mashinalarimiz. Moy yemaydimi aka? Yemaydi.
Yaxshi. Qachon qilingan endi motorlarimiz? Motor qilinmagan. Yo'q, Bir qo'l mashina. Ha, bir qo'l mashina. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Zo'r. Egalaridan olyapmiz, hurmatli obunachilar. Promoy gaplashaverasizlar, xudo xolasa. Balonlarimiz paka xarajat qilmaysizlar, yangi yillarga yaqin qishlarga yangi qo'yib yuboramiz, ha, qorga. Agar qor yoqsa. Lekin orqalari yaxshi ekan. Xo'p, telefon nomer mana uni. 97 266 42 42. Narxini qancha qilib beryapdik? 5200 dollar aka. Ana, kami bormi? Kami bor. 5200 dollar kami bor. Kelishadigan joylari bor. 687000 probeg degan qotib qolgan. Salom. Ha, bu boshqa tablo deng, ha? O'zingizga radnoy 350 ta qotgan edingiz? 350 ta qotgan. Zo'r. Gazimiz nechta? 100 talikmi? 100 talik. 100 talik metallarimiz bor ekan mana. Ha, pioner kolonkalarim qo'yilgan o'rtoqlar. Taglari zapaska bor. Mana ularni yaxshi uncha toza zanglab ketmayapti. Yotgan mashina video aka. Ha. Bir xillari bor-da, rosa anaqa zanglab ketyapti-da, bu uncha emas ekan. Xullas, telefonlashasizlar, nomerlar yozamiz. 5200 kami bor. Variantgacha bo'lami yo'qmi? Yo'q, faqat naqdga. Naqdga bo'lsa telefon qilasizlar, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, egalaridan olyapmiz. Spark avtomashinamiz 2014 177000 yurgan. Bir qo'l bo'lyaptimi shunda aka? Ikkinchi qo'l. Ikkinchi qo'l. Do'stlar, toza kraska, delfin rang. Gazimiz ham bordir? Yo'q, benzinda. Ha, mashin benzinda. Mana. Bu 1-2-5 motor deganimi shu, ha, kattarog'i. Katta motor. Mana, ichki holatlari udar-pudar yemagan. Hurmatli obunachilar. Kraskalargacha toza deb turibdi. Yana ustalaringizni ko'rib olasizlar. Juda endi egasiga ishonmasalaring, to'rtta balon yeng. Balonlarimiz ham yangi. Kalpakchalar mana oq kalpakchalarda taqib qo'yilgan ekan. Balonlarda xarajati yo'q. 14 talik turibdi. 14 diskka. Ha. Yangi yo'ldan dedikmi? Yangi yo'l. Aka, yangi yo'ldan. Mashinamizda tonirovkalari bor. Salon deflektorlari qo'yilgan. Filtrlar ham bor, ha, mejikar. Deflektorda ham zo'rlari chiqib ketdi-da. Mexanika. Hali xarajat qilmaysizlar. Mana chexol, linon poliklargacha qilib qo'ygan. Olarni qaydi yo'q. Konteynerlar ham bormi bunda? Konteyner yo'q. Ha, bu konteyner yo'q deng. Yo'q. Mana. Bu lekin olasizlar, minasizlar. Uji hamma narsasi pastki bor. Tonirovka, balon, yangi salonlar, akkuratni tut. Zapaska ham tushmadi. Xo'p, narxini qancha deb turdik? 7000. 7000. Yana kelishtiramizmi? Kelishtiramiz. Yaxshi. Ha, variantgacha. Yo'q, variant yo'q. Telefon nomerini necha yozamiz? 95lik. 95lik kodi bilan 001 001 97 97 47 47 ga aloqa chiqasizlar. Mashinamiz yangi yo'ldan top-toza kraska. Mana yonlariga Black Star degan yozuvlar ham yozilgan. Endi buni yoshlar yaxshi tushunasizlar. Mana. Balonlar yangi. Balonlaringizda lekin xarajati yo'q ekan. Yangi balon bo'ldi. Top-toza. Kalpakcha ham oq, yaxshi vitdan bo'lgan ekan, lekin yonidan qarasang qandaydir yarashib turibdi. Aloqaga chiqasizlar, mana shu Spark mashinamiz. Hurmatli obunachilar, 2013 shampan svet Matiz avtomashinamiz M2. Kraskalari qanday bo'ladi? Endi et betida bor endi. Qachon chiqib bor? YouTube ga chiqib ketasiz hozir. Hop, yurgani qancha aka? 190 ming. 190 bor, yo'g'i, shu govdasiga. Gaz degan narsalar bor. Gaz bor. Uni ochingchi, bitta ko'raylik. Balonlarimiz do'stlar. Balon shikalat. Shikalat. Harajat qilmaymiz, paka orqasini almashtirib olish kerak. Mana gazimiz 3-chi pakalini gaz. Probegini aytdik 190 ming. Moy yegimi yo'qmi aka? Moy yemaydi, ko'lsa qilingan. Ko'lsalari qilingan, moy yemaydi. Adam haydagan mashina. Ha, adangiz haydagan. Yaxshi. Demak, olib motor yangi aka. Akkumulyatorlarigacha yangi. Mana ular ham bormi kultlari? Kultlari ham bor. O, ana. Kalpakchalar taqilgan, mana qora Euro kalpak tislarmi shunaqangi? Shampan svet. Bu mexanikasimi aka? Mexanikasi. Ha, mashinamiz mexanik. Eksportga chiqqanidan aka bu. Oho, mana ularga knopkalarga nimalar qo'yib tashlasizlar, xurum. Deydimi? Hammasi bor. Mana. Ularigacha bor aka. Yaha. Zo'r. Mana probeglari 190 ming turibdi. Mexanika. Barlarimiz ham bor, chexollar taqilgan, kovliklar bor. Bor. Gazimiz 65 bo'ladi endi bularda. Yangi ko'chatadi. Zapaska ham bor. Orqa oldi butun. Udar yemagan. Mana. Udar bo'lmagan aka. Choklari ham zavod plombada turibdi. Zavod plombada. Mana. Narxini ayting aka, buni narxini qancha qilib beramiz? Narxini aka 5.5 dollarmiz endi. Sal kelishtirasizmi aka?
Bilishtiramiz. Variantga so'rasachi? Variantga boshiga yarimini berish kerak edi. Ana, o'rtoqlar 5.5 mingda agar yarimini bersalaring, yana ustida gaplashamiz mashinasida. Yana gaplashamiz. Telefon nomerini necha yozamiz? 90 lik yozing. 90 lik 911 911 60 60 12 12 ga aloqa chiqasizlar. O'zi. Xo'p, qayerdan mashinamiz? Mashina Toshkent shahri. Toshkent shahridan. Telefonni ashaslarda bog'lasib, mana menga 3 kundan men 1 haftada men yozyapti kommentariy. Matizdan oling deganlarga mana Matiz har xilidan olyapmiz. Faqat Naves tagiga kirmadik, mana katta yo'lni shunday yoqasida. Endi bu yerda bilasizlar, dehqonlar promo egalaridan olamiz. Egalari. Endi ko'pchilik ichkarida bilasizlar, endi ana tirikchilikdagi endi odamni nomida mana xarajatdagi yig'ilamiz. Odamlar o'tiribdi, soya safini qo'yib qo'yganmi odamlarni. Promo bo'lib qolsa, sizlar zafarni qo'yaveramiz shu yerda. Bo'ldi, sizlar. Yaxshi. Telefonlashasizlar, hurmatli obunachilar. Mana shu akalardan gaplashasizlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, tashqari bozordan davom etyapmiz. Tracker 2 Redline qilingan 2021 ning oxiri, 22 ning boshi mana. Bunda top toza mashina, keramika, polirovkalar hammasi tayyor qilingan. Brand rovni plyonkalar dislar ushlargacha topilgan, tortilgan. Bu turbo 1.8 motor maka. 1.8 motor. Ichlari ham top toza turibdi. Endi toza emas, uni moyka qilinmagan. Motorimiz toza. Yo'q, yo'q, hech qati. Nima deydi? Oqib bir nimalar bo'lmagan. Mana Redline bo'lib chiqqani, qizil palasalar bilan oldilari LED faralarimiz, balonlar, archa balon turibdi mashinada. Umuman xarajat qilmaysizlar. Yangi bu yilgi sezonga yaraydi. 17 talik saka diskalarimiz 225 ga 60 17 R. razmerda turibdi. Mana Redline. Komisti mashinamiz brand rovni. Oynalarimiz aylanasiga tonirovkasi bor. I paroklari qo'yilgan mana. Tracker. Qilib paroklari qo'yilgan. Salon polni keramik nima qilingan? Redline qilib polni taxlangan. Tarpetkalar ham o'zi kojinli. Mana lekin juda zo'r chiqibdi salonlarimiz. Bu o'zini display ekranlarimiz, radnoy plafonlar. Zavod ilk kojinli chexollarimiz mana Redline chexol. I panorama lyuk bunda. Avtomat. Top tozasi kimga qiziq bo'lsa, nomerlar yozamiz. Telefonlashib gaplashaverasizlar. Rullari ham qichamgina ekan. Zo'r. Ha, poliklarimiz. Polni tikilgan mana yana qo'shimcha o'zini gilamlarida ekan. Mana poliklar tikilgan, tayyor qilib. Oynalarimiz elektronli. Xarajat qilmaymiz. Oldi oynalargacha tonirovka. Tayyor mashina. Agar mana shunaqangi holatda izlab yurganlar bo'lsa, bolalar nomini yozib qo'yamiz telefonlashasizlar. Mana orqa balonlar ham hammasi bir xil yangi. Orqa stopniklar mana. Hayzin. Mana orqa tracker 225 T. Orqa holatlari. Bagajlarimiz stack. Bunda ham chiqollar tikilgan. Zapaskalar bor, orqalari ham butun. Tayyor mashina. Mana shunaqangi mashina. Sizlar telefonni narxini 26.5 ming deb turibmiz. 26.5 ming 12450 km yurgan. Telefon nomer 93lik 813 55 05 ga aloqa chiqaverasizlar. Mashina tiniq, Toshkent shahar. Kimga qiziq bo'lsa, Redline broneroyni plyonkalargacha to'g'rilgan. Telefonlashib gaplashaverasizlar. Kreditga ham qilamizmi aka? Faqat naqdga bo'lsa telefonlashasizlar do'stlar. 26.5 ming kelishtirib beramiz. Yaxshi. Mana mashina tayyor, taxlangan. Umuman xarajat qilmaysizlar.